Assalomu alaykum. Mani ismim Abdukarim. Man sizlarga kompyuterni noldan boshlab yig'ishni va unga dasturiy ta'minot, ya'ni programmalar obespechenie, operatsion tizim, Windows yoki Linux boshqa tizimlar va yo'nalishlar bo'yicha bo'lib olib, ularga yana qo'shimcha dasturlar o'rnatishni o'rgataman. Kompyuterni noldan o'rgatayotganim o'zbek tilida kompyuter bo'yicha kontent juda ham kam, ma'lumotlar juda ham kam bo'lgani uchun va bu bugungi kunda juda ham talabi ko'p bo'lgan soha bo'lgani uchun kompyuterni sizlarga o'rgatmoqchiman. Bu darsliklar hammasi kontent tekin. Nima savolingiz bo'lsa, savol beringlar, men javob beraman. Xudo xolisi qo'limdan kelgancha videolarimni har 3 kunda chiqaraman. Bu kompyuterdan boshlagan, kompyuter bo'yicha aytib o'tganimdek, kontentni juda ham ma'lumot kam bo'lganini hisobiga va kompyuterni o'tib bo'lganimizdan keyin biz o'zimizning yo'nalishimiz bo'yicha, ya'ni qo'shimcha foydalanamiz. Nima desa bo'ladi? Misol uchun, ofis uchun qanaqadir dasturlar o'rnatib, redaktirovani, ya'ni tahrirlash uchun qo'shimcha dasturlar o'rnatib va yana o'yin o'ynaydiganlar yoki qo'shiq eshitadiganlar, video ko'radiganlar bo'lsa, ular uchun qo'shimcha dasturlar o'rnatib, yana foydalanishlar, nimadan-nimani sekretlari, qanaqadir sirli yoki ko'pchilik bilmaydigan joylari va SMM va SMM'ni qanaqadir qismi bor, ya'ni ko'pchilik qiziqadigan qismi SMM'dagi bu Telegram'da kanal yurg'izish, Instagram'da odam yig'ish, keyin YouTube'da video ko'rish, YouTube'da monetizatsiya nima, shunga o'xshash sohalarni hammasini gapirib o'taman. Konkurslar qanaqa uyushtiriladi? Shular bo'yicha men o'zim ham konkurslar uyushtirib turaman. Hammasi haqiqat, ishoninglar, hozirdan kichkinagina aksiya qilib boshladim. Nimaga bu videolardan keladigan foydalarni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, bugun kirish qismini o'taman, qisqacha tanishib o'tamiz. Va qisqacha ma'lumotlar berib o'taman. Misol qanaqa? Kompyuter o'zi nima? 19-yil chiqqan, qanaqa ko'rinishda bo'lgan, nimalardan tashkil topgan, uni qanaqa qilib o'rganamiz, nima uchun unaqa o'rganamiz, undan nima foydalar bor bizga? Shularni bugun ko'rib chiqamiz va har 3 kunda xudo xolisi videolar joylab turaman va o'sha aytib o'tgan yo'llarim bo'yicha tushuntirib ketma-ketlikda o'rganamiz va xudo xolisi o'zimizdan yaxshi mutaxassis yasasak bo'ladi. Videolarimni dars sifatida qabul qilsangiz o'zingiz uchun juda ham yaxshi. Iloji bo'lsa o'tib-o'tga yozib qo'yinglar va shu kompyuter sohasida ko'pchilik aytib o'tadi. Google yoki Yandex poyskov tizimlari, ya'ni kompyuterchilarning birinchi yordamchisi bo'ladi. Tushunmagan joylaringiz mendan so'ranglar yoki misol uchun mendan so'rab tushunmay qolsanglar yoki bironta bir savollaringiz bo'lsa, bironta bir joyda video ko'rib qolsanglar, so'ramoqchi bo'lsanglar, bexijolat bemalol yozsanglar bo'ladi. Ma'lumot almashamiz o'zaro. Mavzuga qaytadigan bo'lsam, kompyuterni asosiy uchta bo'limga bo'lib o'tamiz. Birinchisi yig'ib foydalanishga yarim tayyor holatga keltirish, ikkinchisi operatsion tizim o'rnatish, uchinchisi dasturiy ta'minot va yo'nalish bo'yicha tanlash. O'zimizga yig'ib foydalanishni yarim tayyor holatga keltirish uchun biz uni asosiy 10-11 ta qismga bo'lib olamiz degan bo'ladi. Bu nima? Keys bilan materinskiy plata, protsessor, portlar, SATA portlar, operativniy pamet, ya'ni tezkor xotira qurilmasi, blok pitani, ta'minot bloki, jostki disk, ya'ni qattiq disk, hard yoki HDD ham yuritishadi, diskovod, ya'ni disk o'qish qurilmasi, video karta, bu ba'zi bir platalarda asosiy qurilma hisoblanadi, ba'zi bir platalarda qo'shimcha qurilma hisoblanadi, monitor, klaviatura va sichqoncha ham qo'shimcha qurilma hisoblanadi ko'pincha. Kitobi bo'yicha deganda bularni hammasini bitta bo'lim qilib o'tamiz. Imkonim boricha shu har bitta aytib o'tgan narsamni 2-3tasini bitta qilib, bitta videoda tushuntirib ketishga harakat qilaman. Uni nimaga o'tamiz? Bu sizlarga kelajakda kompyuter tuzatishingizga yoki o'zingiz ishlatayotgan kompyuter o'tib buzilib qolishiga yoki ma'lum bir qanaqadir darajalardan o'tib turib, o'zingiz uyda o'tirgan holingizda kompyuter o'zingiz uchun foydalanishingiz uchun yig'ishingizga ham bemalol shu videolardan o'tib olib o'rgansangiz, harakat qilsangiz bo'ladi. Undan keyin ikkinchi bo'limimiz operatsion tizim bo'lsa, bu operatsion tizim, ya'ni BIOS bilan Windows. BIOS bu platani operatsion tizimasi. U qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, platani Windows, ya'ni o'sha operativniy pamet, hard, ya'ni qo'shimcha qurilmalarni platiga tanita beradigan narsa hisoblanadi. Windows bu ko'pchiligingiz bilasizlar, operatsion tizim hisoblanadi. Unda qo'shimcha dasturlar yozib, sizlar kompyuterdan bemalol o'zingiz xohlagan maqsadda foydalansangiz bo'ladi. Kompyuterdan foydalanish ikkinchi bo'limimizdan shu bilan tugatamiz. Uchinchi bo'limimiz programmalar obespechenie, ya'ni dasturiy ta'minot. Dasturiy ta'minotni bitta ishdan oldin qilamiz. Bitta ishdan keyin to'g'riroq. U ishimizni o'zimizga foydalanishni yo'nalish bo'yicha maqsadimizni topib olish. Ya'ni biz o'yin o'ynab, video ko'rib, ashulashmoqchi bo'lsak, u bo'yicha dasturiy ta'minotda qo'shimcha nima dasturlar o'rnatamiz, nimalar qilsak nima bo'ladi, qanaqa sirli joylari bor, shular. Ikkinchisi
ofis ishlari, ya'ni Word, PowerPoint, Excel shunga o'xshagan dasturlarni o'rganib chiqamiz. Albatta, bu darsda ko'proq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Sherigim ham bor. U redaktirovanie bo'yicha xudo xolisa o'rgatishga harakat qiladi. Redaktirovanie bu tahrirlash, u yerda misol video montaj bo'lishi mumkin, foto montaj bu, misol to'yda kimdir videoga chiqib, videosini montaj qilib beradi, shunga o'xshash narsalar. Foto montaj, Photoshopda ishlash, FLM Studio ovozlarni tahrirlash, shunga o'xshash narsalar bo'lsa, u ham o'tib berishga harakat qiladi xudo xolisa. Va SMM sohasini ko'pchilik qiziqqan joyi boyiga o'tadigan bo'lsam, TikTok, Instagram, YouTube, Videogram va boshqa sohalardan, boshqa sotsial sets, sotsial tizimlardan qanaq qilib rivojlanish, ya'ni odamlarni qiziqtirish, o'zini kontentiga to'g'ri kontent tanlash, kerakli mavzuni olib chiqish odamlar uchun, bu prosta tak kulgili narsalar olib chiqishdan tashqari odamlar uchun kerakli narsalarni ham olib chiqib turish kerak. Shularni hammasini o'rganib chiqib, birgalikda qiziqarli qilib o'tkazib, konkursda aksiyalar uyushtirib, birgalikda o'rganamiz. Keyingi darsimiz xudo xolisa 3 kundan keyin chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Like obyezachani bosib qo'yinglar. Like ko'proq bosib, podpisatsiya qilib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Video tezroq tarqaladi. Hajabi savob uchun boshqalar ham o'rganadi shu sohaga. Bu bugungi kun uchun juda ham kerakli soha chunki. Ko'pchilik ishlarda hozir kompyuter asnani detal desak ham yolg'on bo'lmaydi menimcha. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingisi xudo xolisa 3 kundan keyin ko'rishamiz.